Assalomu alaykum, himmatli, ehsonli, saxovatli insonlar. Sizlarni yordamingizga muhtoj insonlar bor. Assalomu alaykum aka. Assalom. O'zingizni tanishtiring. Bodat tumani Qupa qishlog'i O'riyat Sattar bo'laman. Bolalarimga serios 5 yildan beri qaratyapman. Yordamlarga muhtojman. Qo'lingizdan kelsa yordam beringlar odamlar. Yaxshi kunlarda qaytaramiz, xudo xohlasa. Bolalarim yaxshi kelsin. Hatta duo qilinglar, sizlardan iltimos, qo'lingizdan kelgancha yordam beringlar. Men qiynalib qoldim. 5 yil bo'ldimi? 5 yil bo'lyapti. Jigar servislarga 5 yildan qaratyapman. Iloji yo'qdan beryapman, yordamga muhtojligimdan aytyapman. Hurmatli kuzatuvchilar, hozir Ramazon oyi yakunlanyapti. Kimdir zakotni qayerga berishni bilmaydi yoki fitr sadoqatini egasiga bera olmay yurgan bo'lishi mumkin. Agar imkoniyatlaring bo'lsa, moddiydir,